Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Xudo xolasa bu ishimiz ham navbatdagi ishimiz poyoniga yetdi. Razdivalka dush har doimgidek o'zimizning ish mana. Men turgan joy hozir bitta eshik, undan keyin o'rtadagi eshik, u yoqda yana bitta eshik uy ichiga. Men turgan joy tashqaridan kirish taraf. Mana bu yerdan kirganingizga e'tibor beramiz, kafe. Ko'rib turganingizda da patolog. Patolog kecha kafe bo'lgan. Patolog plastik saydindan bo'lgan. Doimgidek bunisi o'sha qaysi videoyimizda bor bitta akamizniki ham xuddi mana shunaqa Versace stilda edi mana. Bu yer sokol bo'lib chiqib bordi, o'sha bordir bo'lib mana Versace keyin oqarib ketib, idonchi bu yerda yana Versace. Mana yakunlab oxiriga yetkizdik. Mana Murodjon do'stimiz hozir rasmga olyapti albatta. Telegram kanallarimizga qo'yish uchun. Xo'p, bizni Telegram kanalda ham kuzatib boring do'stlar. Dushbanya kafel yozilgan. Silka opisaniyada bo'ladi, xudo xolasa mana. Xo'p. Svetki, birinchi kulchatel, ikkinchisi nima? Ikkinchi xonaniki emas, albatta bu demoxodniki mana do'stlar. Demoxod elektronni demoxod qo'yilgan. Bu ikkinchi xonaniki emas, albatta bu demoxodniki bo'ladi. Xo'p, kirib kelasiz. O'z xo'sh, svet o'chib qolmas. Bunisi razdivalka bo'lish kerak edi. Mana bu yerda mana zerkalalari bilan ko'rsatadigan oyna. Bunisi razdivalka bo'lish kerak edi. Buni ko'rib turganingizda bu yerga kir mashina kirdi. Anchagina gabarit katta joyni katta egalladi. Bu yerda unitas. Bizning hisob-kitobimiz bo'yicha aslida bu kir mashina bu yerda bo'lish kerak edi. Biz ko'rib tanlab joyni qoldirayotganda biz tanlab kelgan bundan kichkina edi. Bu undan 65 ga 55. Bu anchagina undan katta bo'lganligi uchun bu yerga qo'yilmadi. Bir-biriga xalaqit berganligi uchun mana shuning uchun kanalizatsiya bilan mana suv kirish tizimi u yerda qolib ketgan. Unitas bu tarafta bo'lish kerak edi. Buni bu yoqqa olib, mana bunisi mustahab uchun joy. Bu yerda mana rakovina ko'rib turganingizda. Bunisi biz albatta rakovina bu yerga o'rnadi. Mana shu bunisi mustahab uchun joy, mana uklonlari bor hammasi. To'rtta burchagiga choq tushirilgan, ukloni o'rtaga kelgan. Normal joylashgan mana rakovinaga suv sovuq suv hid chiqarmaydigan sifonlar bilan bu yerda suvni o'zida olib qoladi, hidni qaytarmaydi orqaga. Bu yerda mana unitasga suv, kir mashinaga suv ko'rganingizda bu yerda bumaga o'rnatish uchun narsa i podstavka sovun suvda qo'yish uchun albatta portichkalar bor, havo yetarlicha almashadi bu yerda. Eshiklar hammasi akfa. Xo'sh, bu tomonda do'stlar To'pli pol tizimi ko'rganingizda mana shu holatda o'rnadi. Bu yerda ikkita avtomat to'pli poldagi, ikkitasi asosiy razvedka svetlariki. Xo'sh, bunga keladigan bo'lsak do'stlar, bu mana hozir anchagina issiq. Bu yerda tashqarida havo sovuq bo'lganligi uchun shu sement stechka quyilgan paytda havo sovuq, mana hozir ham sovuq. Stechka qurimadi, 100% qurimadi. Ustidan kafelni bosib ketildi. Buni kleyni ham nami bilan hali anchagina nami bor. Buni qachonki 1-2 kunlar ichida bu to'xtamay ishlab turadi, buni quritadi. Uju hozir temperatura ancha issiq. Anchagina issiq temperatura ko'tarilib bo'lgan, lekin mana pollar hozir pollar issiq. Albatta bu qurib 100% hammasi qurigandan keyin issiq yana ham ko'tariladi. 25 ga 6 nasos ishlab turibdi bizning to'pli polimizning asosiy yuragi, bu ishlab turibdi aylantirib. Bu yerda suv bor. Bu ishlayapti. Bemalol ikkita xonani bemalol istadi. 60 gradus, 70 gradusgacha issiq olib chiqadi. Bunisi albatta 60-70 gradus deganda bu qaynab ketmaydi, albatta parxona bo'lib ketmaydi. Nimaga deganda bu dush banya emas. Banya bo'lsa, unda boshqacha tizimlar bo'ladi. Suv sepganingizda parlab turadigan boshqacha tizim bo'ladi. Bu dush do'stlar.
Şunusiga e'tibor berasizlar. Bunusiga kirib kelamiz deb olishim ana. Bunisi haqiqiy cho'miladigan dush. Bu yerda narsalar ko'payib ketganligi uchun do'stlar, razvalka bu yerga qilinsa ham bo'ladi. Ishilgalar qo'yib ketilgan. Bu yerda joy juda ham katta. 210 ga, 220 ga 210 razmerda. Joy juda ham keng. Bemalol suv mana shundan bu yoqiga o'tmaydi. Mana shu tomonda qoladi hamma suv. Tugaydi. Shunaqa mana. Bu yerda nimalardir ilish uchun bu yerlar ham mana o'sha Versace stil kafe dabatolog o'ynaydi ko'rib turibsiz. Bu yoq ham zerkala. Xo'p, bunisi tahorat qilish uchun joy o'rtoqlar. Mana u xonada unitaz bor, mustahab uchun joy bor. Sovuq qishliq qirovli kunlarda hava sovuq bo'lgan paytda tashqariga chiqib, bir tarafga borib yurilmaydi mana. Shu yerda o'zida hojatxona bo'lgandan keyin, unitaz bo'lgandan keyin mustahab qilib tahorat qilib chiqib ketish uchun joy. Mana bu tomoni uyni ichidan bu yerlar hali remont bo'lmagan. To'g'ri tushunasizlar deb o'ylayman. E'tibor bermaysizlar bu yerlar ozgina bardak, chunki biz narsalarni olib kirib, olib chiqib hamma narsa shu yerda. Bu yerlar remont bo'lgandan keyin, hozircha u tarafda narigi uylari bitgan, bu yerlar endi bitkazishadi. Shunaqa mana bu yerda tahorat qilib, bemalol chiqib namoz o'qiydi, nima qilsa qiladi. Shunaqa gaplar do'stlar. Mana bu narsa mana bu narsa nima deyishlaring mumkin. Mana bu narsani asosi bu yerda tomda bachuk bor 500 tali. Buni ochgan paytda bu tomdagi bachuk zapravka qiladi. Tomdagi bachuk to'lgan paytda bundan suv tushadi. Men to'ldim deganday narsa. Bunga bachukka paplok qo'ysa ham bo'ladi. Paplok yaxshi ish bermaydi. Keyin uni suv chiqadigan teshigi juda ham kichkina bo'lganligi uchun paplok qo'ymaymiz biz. Kimlardir xohlasa qo'yib berishimiz mumkin, lekin biz qo'ymaymiz. Kranikni ochasiz. Suv tushadi. To'lgandan keyin 500 litr suv to'lgandan keyin bu yerdan suv tushadi. Albatta buni bekitib qo'yasiz. Endi bachokdagi suv nimaga? Bizning qishloq sharoitida svet juda ham ko'p o'chganligi uchun svet albatta cho'milayotgan paytda 3 martadan 1 marta cho'milayotganingizda hech bo'lmaganda svet o'chadi 1 marta. Shu paytda kranikni ochasiz, bu yerdan suv yana tushadi. Bemalol cho'milib chiqib ketaverasiz. Ha, svet qaytadan yonadigan bo'lsa, bu siz rasxod qilgan suvni to'ldiradi, bu yerdan yana suv chiqadi. Bekitib qo'yasiz, na всяк случай. Suvni holat uchun qo'yib ketilgan, albatta kerak bizga qishloq sharoiti uchun albatta kerakli narsa. Mana bu yerda ham o'sha tahoratki issiq suv, sovuq suv, bu yerda ham mana kulchatel plafondagi i bunisi ham o'sha aytganimdek demoxod kulchatili. Ana aresni ishlab turibdi. Smile kulib turibdi, ko'rib turibsizlar. Ariston Royal kompaniyasidan. Yaxshi Ariston, biz doim shundan foydalanamiz, yo bo'lmasa Royal bo'lmaydigan bo'lsa Aristondan qo'yamiz. Rossiyski Ariston degan kompaniyaniki bor, u ham yaxshi. Ikkalasi ham ish berdi. Bunisi O'zbekiston, Italiya qo'shma korxona. Italiya ham nima qaysidir nima bilan qo'shma korxona O'zbekistondan chiqadi. Yaxshi mahsulot. Hech qachon bu padadet qilmaydi. Do'stlar, bu yerda uklonlari ham xuddi narigi xonadagi o'xshab to'tta choq tushgan, to'tta burchagiga suv bir joyga olib kelingan. Libboy joydan suv to'kiladigan bo'lsa, mana shu o'rtaga keladi suv. Do'stlarimiz aytishibdi buni oldingi videoda zaterkasini ham xuddi mana shunaqa mallarangdan qilish kerak edi deb aytishibdi. Kimga qanaqa? Bu misol biz taklif kiritib ko'ramiz. Albatta kolerlar bor, buni qo'shib rangini o'zgartiramiz, yo'q. Faqat oq bo'lsin deyishdi. Shuning uchun shuni ham aytib o'tib ketaylik. Oqcha qoldi buni zaterkasi ham. Hali artib tozalanmadi bu yerlarda, bor ozgina. Xudo xolasa hammasini yakunlab bugun ishni bitkazamiz. Ju bitta, faqat tozalash ishlari qoldi.
Dostlar, albatta bizi kuzatışta devam edin. Sizler bilan g'oyibona ko'rishi biz uchun juda ham qiziq, hayajonli. Bu safar qanaqa fikr bo'larkin, bunisiga qanaqa fikr bo'larkin deb. Do'stlar, albatta bizni kuzatishda davom eting. Like da aytmanglar do'stlar, podcast tugmasini bosib qo'ysalar, birinchilardan bo'lib bizning videolarimizga guvoh bo'lasizlar do'stlar. Bizni kuzatishda davom eting, bizni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddamiz. Rahmat hammaga.